Assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar. Xush kelibsizlar bu kompaniyaga. Men aktiv partner bo'lib bu joyga kelib qoldim, tanishim aytgani uchun. Menda Rilski kista bor edi, keyin qiynalganman, shu kistadan, shu balzamlardan yaxshi bo'lib ketdim. Keyin shu COVID-dan bo'lib qoldim, pnevmoniya bo'lib qoldik. Biz pulmonologiyada hamshira bo'lib ishlayman. COVID-da menda 75% sizda o'pka 75% poraženiya bo'lgan, MCT'ingiz 75% yomon chiqdi degan 25% o'pka eshitdim menda. Keyin mashina yana balzam davom etib yana ikkita ichib oldim. Yaqinda endi hozir qarasam rentgen qildirganimda rentgenim super zo'r chiqdi. O'zim pulmonologlar bilan ishlayman. Zo'r dedi. Hamma doktor hayron, men yashab mana shu sog'lom yurganimda 75% bilan ko'pchilik narigi dunyoga keltirdim. Hammasi hayron bo'lib qoldi-da menga. Men shu natijalarimdan xursandman. Allohga shukr, shu banana balzamga men kelib qolganimga, tanishim menga aytganiga rahmat deyman. Rahmat.